Assalomu alaykum, hurmatli yurttaşlar. Amerika Qo'shma Shtatlarining Jon Hopkins nomli universitetdan olingan ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi daqiqalarga kelib dunyoning 187 davlatida 4 million 628 mingdan ko'proq holatda koronavirus kasalligi qayd etilgan. Kasallanganlarning 1 million 758 mingdan ortiqrog'i sog'aygan. 308 mingdan ko'prog'i esa hayotdan ko'z yumgan. Oxirgi bir kunda dunyo bo'yicha 99 mingdan ortiqroq holatda koronavirus kasalligi qayd etilgan. Kasallanganlarning 3dan 1 qismidan ortiqrog'i Amerika Qo'shma Shtatlari va Rossiya Federatsiyasiga to'g'ri kelyapti. Amerika Qo'shma Shtatlarida oxirgi bir kunda 26 mingta yangitdan ro'yxatga olingan bemorlar qayd etilgan bo'lsa, umumiy kasallanganlar soni 1 million 484 mingdan ortib ketgan. Rossiya Federatsiyasida oxirgi bir kunda 10 mingdan ortiq holatda koronavirus kasalligi qayd etildi. Shunday qilib, umumiy ro'yxatga olingan bemorlarning soni 262 mingdan ortiqroqni tashkil etyapti. Qozog'iston Respublikasida koronavirus kasalligi 5689 holatda, Tojikiston Respublikasida 1118 holatda, Qirg'iziston Respublikasida 1111 holatda koronavirus kasalligi qayd etilgan. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasida kasallanish ko'rsatkichi 2691 nafarni tashkil etyapti. Shu paytga qadar respublika bo'yicha 2158 nafar fuqarolarimiz koronavirus kasalligidan to'liq sog'aygan. Bu umumiy kasallanganlarning 80%dan ortiqrog'ini tashkil etyapti. Hurmatli yurtdoshlar, Sog'liqni saqlash vazirligi taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, hozirgi daqiqalarga kelib respublika bo'yicha 522 nafar fuqarolarimiz koronavirus kasalligi bo'yicha davolash muolajalarini olayapti. Mutaxassislarning fikricha 8 nafar bemorlarning ahvoli og'ir deb baholanyapti. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasida hozirgi kunga kelib 48 mingdan ko'proq fuqarolarimiz karantin muddatlarini o'tayapti. Ularning 16 mingdan ortiqrog'i statsionar sharoitdagi karantin bilan qamrab olingan. Ulardan olingan namunalar virusologik usulda tekshirilyapti. Faqat oxirgi bir kunning o'zida 15 mingdan ko'proq bu kabi tekshiruvlar amalga oshirilgan. Shunday qilib, koronavirus kasalligi dastlabki qayd etilgan kundan to bugungi kunga qadar 474 mingdan ko'proq holatda laboratoriya tekshiruvlari o'tkazilgan. Respublikada karantin tadbirlari davom etyapti. Karantin tadbirlariga rioya etish esa bu har birimiz vazifamiz bo'lib qolishi kerak. Qachonki biz karantin tadbirlariga rioya etarkanmiz, vaziyatni barqaror ushlab turishimiz mumkin bo'ladi. Shunday ekan, bizga uzoq xorijiy davlatlardagi, yaqin qo'shni davlatlardagi epidemik vaziyatni murakkablashib borayotgani saboq bo'lishi kerak. Har birimiz o'z ehtiyotimizni, oilamiz ehtiyotini qiladigan bo'lsak, biz jamiyatni ehtiyotini qilgan bo'lamiz.